o'zbekistonda 27 mart kuni toshkent vaqti bilan soat 20:00 holatiga koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni na 88 nafarga yetdi bu haqda sog'liqni saqlash vazirligi ma'lum qildi avvalroq 27 mart kuni soat 9:00 holatiga koronavirusga chalinganlar soni na 83 nafarga yetgani haqida xabar berilgan edi yangi 5 bemorning 2 nafari farg'onada yana 2 nafari xorazmda va 1 nafari toshkent shahrida qayd qilingan koronavirusga qarshi favqulodda vaziyat sifatida ishlamasak natijalarga erisha olmaymiz chetda yurganlarimiz juda ko'p olib kelyapmiz lekin ko'plari bu olib kelishimizni qadriga ham yetmayapti biz har kuni izlanishdamiz eng og'ir kunlar keladi oldimizga ana shunga biz hammamiz tayyor bo'lishimiz kerak tayyor bo'la olsak ertaga shundan o'tib ketamiz olijanob xalqimiz bor ta'zim qilsak arziydi xalqimizga hozirgi sharoit to'g'ri tushunyapti lekin salgina ichida bor odamlarni biz joy joyiga qo'yib qo'yishimiz kerak bundan o'tib ketamiz xudo xolasi. o'tamiz lekin sabr toqat bilan mehnat bilan o'talamiz. mehnat qilishimiz kerak aql bilan mehnat qilish kerak maska kiydik ko'chada yurdik bilan bo'lmaydi odamlar uyda o'tirsin chiqartirmanglar bekorga nimaga kelding nimaga ketding degan so'rovni qilsak juda yengillik bilan o'tib ketishimiz mumkin kechqurun odamlar nimaga gavjum nimaga uyda emas millatimizni saqlashimiz kerak bizda buyuk tariximiz madaniyatimiz bor o'sha madaniyatimizni ko'rsatishimiz kerak dunyo ham jamiyatni oldi. qanday og'ir bo'lmasin mana shunga e'tibor beringlar nuroniylarimizni asraylik oqsoqollarimizni ah, onalarimizni avaylaylik uyda o'tirsinlar duo fotiha qilib o'zimizda yo'q bu infeksiya tashqaridan keldi bizga mana shu masalalarga alohida e'tibor beringlar befarq bo'lmanglar yuraklaringdan his qilib mana shunday og'ir vaziyatda jipslashishimiz birlashishimiz yaxshi muomalada bo'lib odamlarimizni ongli ravishda inontirib ishontirib mana shu balodan qutulib olishimiz kerak o'z hayoti va sog'lig'ini garovga qo'yib pandemiya bilan kurashayotgan shifokorlar hamshiralar sanitar xodimlarga o'z nomimdan va butun o'zbekiston xalqi nomidan cheksiz minnatdorchilik bildiraman bittagina fuqaromizni hayoti ham biz uchun juda kerakligini hammamiz bilamiz lekin shifokor shu bilan bevosita muloqot qilib shuni hayotini saqlash bo'yicha juda katta jonbozlik ko'rsatyapti bular og'ir sharoitda ishlayapti hozir hech kim buni tasavvur qilmayapti lekin ular mana shu jang maydonida desak u to'g'ri bo'ladi